Tinimsiz ishlang. Hech qanday sihrli dori yo'q. Men vaqtim yo'q degan odamlarni tushunmayman. Men qurilishda ishlardim va undan ortiq 5 soat mashg'ulotlarga qatnashar edim. Har birimizda bir kunda 24 soat bor. Vaqtni reja qiling. Siz ishlashingiz, ishlashingiz va yana bir bor ishlashingiz kerak. Men sizlar bilan omad haqida suhbatlashishga keldim. Kollejga borgan vaqtlarimda men va shu bilan zalda kuniga 5 soat shug'ullanishga ulgurar edim. U paytlar bodybuilding pul keltirmas edi. Menda sport va yeguliklarga pul yo'q edi. Shuning uchun ishlashga majbur edim. Qurilishga ishlardim va kech soat 8 dan 12 gacha haftada 4 marta aktyorlik kurslariga borardim. Men hammasiga ulgurardim. Bir daqiqam ham bekor ketmas edi. Aynan shuning uchun men qarshingizda turibman. 20 yoshimda men Londonga bordim va Mr. Universe kamarini yutib oldim. Eng yosh mutlaq chempion sifatida tarixga kirdim. Sababi aniq menda maqsad bor edi. Agar siz qayerga ketayotganingizni ko'rmasangiz, maqsadsiz harakat qilsangiz, bir joyda aylanaverasiz va hech narsaga erishmaysiz. Amerikada 74% aholi o'z ishini yoqtirmaydi. Aksariyat odamlar qilayotgan ishlardan mamnun emas. Buning barchasiga sabab ular bu ishlarni o'z maqsadlari yo'lida bajarishmayapti. Shunchaki ular bo'sh ish o'rnini topishgan va ishga tasodifan kelib qolishgan. Ular ishga pul topish uchun borishadi. Pul ilinjida ishlash hech qachon tugamaydi. Bu sizga hech qanday rohat olib kelmaydi. O'zingiz o'ylab ko'ring, dunyoning bor yo'g'i 4dan 1 qismi o'z qilayotgan ishlardan mamnun. Temir mashg'ulot filmida suratga tushayotganimda odamlar mendan so'rashar edi. Sen kuniga 5-6 soat og'ir mashqlarni bajarsang-da, nima uchun doim yuzingda tabassum bo'ladi? Boshqalar sendek mashq qilishganida yuzlarida qiynoq aks etgan. Nega bunday? Sababi men o'z maqsadim sari intilmoqdaman deb javob berar edim. Qarshimda Mr. Juvenir sovrini. Har bir qilayotgan mashqim meni maqsadim sari yaqinlashtiradi. Har mashqda mening orzularim haqiqatga aylanayotganini ko'raman. Shuning uchun men 230 kilo ko'tarishni intiq bo'lib kutar edim. Men tezroq qo'l pressiga ishlashni va 2000 marta press qaytarishni xohlar edim. Keyingi mashqlargacha sabrim chidamas edi. O'z maqsadlaringizni ko'ra olishingiz, unga erishish yo'lidagi harakatlaringizga zavq bag'ishlaydi. Qanday ish bilan shug'ullanmang, siz maqsadga ega bo'lishingiz shart. Maqsad eng birinchi zaruriyat. Muhammad Ali kuchi qolmaguncha mashq qilar edi. Buni o'z ko'zlarim bilan ko'rganman. Esimda bir safar u pressga ishlayotgan vaqtida bir sport muxbiri kelib unga qancha marta qila olishi mumkinligini so'radi. Ali javob berdi. Men og'riqni his qilmagunimcha sanamayman. O'ylab ko'ring, u qattiq og'riqni sezmaguncha sanashni boshlamagan. O'shandan boshlab sanagan. Mana shu o'z ustida tinmay ishlash deyiladi. Aynan mana shunday ishlash kerak. Qanday ishda ishlaganingizning ahamiyati yo'q. Kuch qolmaguncha ishlang. Mo'jizaviy tabletka yo'q. Bunda hech qanday sehr yo'q. Bundan qochishning ma'nosi yo'q. Siz ishlashingiz, ishlashingiz va yana ishlashingiz kerak. Omad siri o'z ustida tinimsiz ishlashdan iboratdir. Odamlar zalga chiqishga vaqtim yo'q desa jinim qo'ziydi. Ular kuniga 45 daqiqa ajrata olishmaydi. Ular ilmiy yoki jismoniy kuchli bo'lish uchun 1 soat ajratishga dangasalik qilishadi. Siz agar har kuni 1 soat tarixni o'qishga harakat qilsangiz, nima bo'lishini tasavvur qilib ko'ring. Siz 1 yilda qancha narsa o'rganishingizni o'ylab ko'ring. Bor yo'g'i 365 soatlik o'qish evaziga. Siz har kuni 1 soat o'zingiz sevgan ishni qilsangiz, nima bo'lishini tasavvur qiling.
siz qanchalik bu sohani chuqur o'rganishingiz mumkin. Shuning uchun odamlarning mening vaqtim yo'q deyishini aqlimdan ozdiradi. Har birimizda bir kunda 24 soat bor. Siz kuniga 6 soat uxlaysiz. Shunday ekan sizda yana 18 soat vaqt bor. Ana u yerda kimdir boshini chayqayapti. Balki u 6 soat emas, 8 soat uxlar, shundaymi? Unday bo'lsa tezroq uxla. Shunday qilib bizda 18 soat qolmoqda. O'rtacha odamlar 8-10 soat ishlaydi. 10 soatni ayirib tashlasak, bizda 8 soat qoladi. 1 soat yo'l uchun ayiramiz. Kimdadir 2 soat sarflanadi. Shunda bizda 6 soat qoladi. Bu vaqtdan qanday foydalanasiz? Borib ovqatlanasiz, kimdir bilan g'ibatlashasiz, ijtimoiy tarmoqlarda gangib yurasiz. Ko'ryapsizmi qanchalik vaqtingiz bo'sh qolmoqda? Siz kuningizni rejalashtirishingiz shart. Men zaxira rejasini yomon ko'raman. Sababini hozir aytaman. Bizning dunyomizda sizning kuchingizga ishonmaydiganlar talaygina. Ular bu ishni qila olmaysan, bu imkonsiz deyishadi. Bu normal holat. Sababi ular ko'p omadsizlikka uchragan. Men odamlarga barcha yo'q so'zini ha'ga almashtirishlarini aytganman. Sen buni qila olmaysan, o'rniga doim ishonch bilan men buni qila olaman deng. Eslab qoling, siz barchasiga qodirsiz. Yoningizda shubhalanadiganlar bo'lishi xavfli emas, ammo siz o'zingizga ishonmasangiz, shunisi xatarli. Shunda siz o'zingizga aytasiz. Mening rejam ish bermasa, menda zaxira rejasi bor. Siz shunda o'zingizning zaxiradagi rejangiz haqida o'ylashni boshlaysiz va har bir zaxira rejangizga ishlatayotgan g'oyalar sizning asosiy rejangiz uchun kerakli quvvatingizni oladi. Agar bizning boshqa choramiz bo'lmasa-gina biz yaxshiroq harakat qilamiz. Zaxira rejasi esa sizning himoyangizga keladi. Siz hozir yiqilsangiz yoki yengilsangiz, sizning himoyachingiz bo'ladi u. Bu esa yomon. Siz bor kuchingiz bilan ishlay olmaysiz. Agar odamlarning himoyasi bo'lmasa, sportda yoki boshqa jabhalarda eng yaxshi natijalar ko'rsata oladilar. Men ishonch bilan sizlarga aytishim mumkinki, mening hayotimda hech qachon zaxira rejasi bo'lmagan. Men bodybuilding bo'yicha chempion bo'lishga tayyor edim. Men Amerikaga kelib show biznesga kira olishimga ishonar edim. Men nima bo'lishdan qat'iy nazar lider bo'lishim kerakligini bilar edim. Shuning uchun tinmasdan ishlashga tayyor edim. Men o'zimga xohishlarimga yetishish uchun ishlashdan to'xtamasligimni o'qitar edim. Siyosiy karyeramda ham xuddi shunday bo'lgan. Menimcha zaxira B rejasi bo'lishi juda ham xavfli. Aynan shu reja sabab siz o'zingizni chegaralab qo'yasiz va so'nggi imkoniyatdan voz kechasiz. Odamlarning zaxira rejasiga ega bo'lishga harakatlar qilishlarining asosiy sababi ular mag'lubiyatdan qo'rqadilar. Menda o'xshamasa nima bo'ladi? Menda boshqa hech narsa yo'q-ku. Keling, men sizga bir narsani aytaman. Mag'lubiyatdan qo'rqmang. Yutqazish bu normal holat. Siz yiqilmasangiz bu pulapoyadan ko'tarila olmaysiz. Bu dunyoda omadsizliklarga uchramagan odamlar yo'q. Qaysidir intervyuda Michael Jordanga u ajoyib o'yinchi, jahondagi eng buyuk o'yinchilardan biri ekanligini aytishdi. Shunda u javob berdi. Siz mening faqat yutuqlarim haqida aytayapsiz, ammo men shu natijaga erishish uchun 9000 ta omadsiz tashlash qilganman. Мне пришлось промазать 9000 бросков, когда я играл в NBA. Shunday ekan, uni qanchalik omadli deyishmasin, u o'z faoliyati davomida 9000 marta omadsizlikka uchragan. Bu uni omadsiz kishiga aylantirdimi? Yo'q, aksincha u dunyoning eng zo'r basketbolchilaridan biriga aylandi. Michael Jordanning eng zo'r gaplaridan biri shunday edi. Men 9000 marta adashganman, 300 ga yaqin o'yinda yutqazganman. 26 marta menga hal qiluvchi tashlash imkoniyatini berishganda omadsizlikka uchraganman. Men mag'lubiyatlarga sabr va yana sabr qildim. Aynan shuning uchun men omadliman. Thomas Edison elektr lampochkasini yaratish uchun 10000 marta omadsiz tajriba qilgan. 10000 попыток.
Endi tasavvur qiling, u 9000 martadan keyin taslim bo'lganida nima bo'lar edi? U hech kim bilmaydigan bir omadsiz kishiga aylanar edi. Hammamiz omadsizlikka uchraymiz va bu tabiiy holat. Noodatiy esa odam yiqilganida qayta turmasligida. U qaytib turmasa, u butun umri davomida hammaning rahmi keladigan omadsizga aylanadi. G'oliblar esa yiqilganida o'rnidan turadi, yiqiladi, o'rnidan turadi, doimo turadi. Aynan shunday haqiqiy g'oliblar paydo bo'ladi. Men ham ko'p bora mag'lubiyatlarga uchradim. Men bodybuilding, powerlifting va og'ir atletika musobaqalarida mag'lub bo'lganman. Men eng omadsiz kinolarda o'ynaganman. Bu filmlar eng past baholar olgan, odamlar uni axlatga otishgan. Siyosatda ham men lider edim. Menga ko'pchilik ovoz berishlarini xohlardi, ammo men mag'lub bo'ldim. Kaliforniyada mening reytingim 28%gacha tushib ketdi, ammo u keyinchalik o'sdi va men yana gubernator bo'ldim. Biz hammamiz yutqazamiz. Bizning barchamizda mag'lubiyat bo'ladi va bu tabiiy holat. Shuning uchun men sizlarga aytayapman, mag'lubiyatdan tashvishlanmang, chunki siz yutqazishdan qo'rqqaningizda qo'l oyog'ingiz bog'langandek bo'ladi. O'zingiz erkin his qila olmaysiz. G'alabaga erishish uchun esa xoh u boks bo'lsin, xoh o'qish yoki sizning ishingiz bo'lsin, siz o'zingizni erkin his qilishingiz kerak. Shunday ekan o'zingizni bo'sh qo'ying. Yutqazish bu tabiiy. Asosiy maqsadingizga erishish uchun bor kuchingiz bilan harakat qiling. Xato qilishdan qo'rqmang.